Vatanni sevish hissi biz uchun eng tabarruk tuyg'u bo'lib, u avvalo ota-onani, oilani, kasbini qadrlash bilan shakllanib boradi. Vatanparvarlik tuyg'usi targ'ib etilgan tadbirlar esa insonlarni o'z yurti qadr-qimmatini yanada chuqurroq anglashlariga xizmat qiladi. Ana shunday ezgu tashabbuslardan biri Olmaliq metallurgiya kombinati mis boyish fabrikasida bo'lib o'tdi. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi toifalangan obyektlarni qo'riqlash qo'mondonligining harbiy qism ayol xizmatchilari va mis boyish fabrikasi ayollari ishtirok etishdi. Kim vatanga sodiq bo'lsa men durman o'sha mavzuidagi uchrashuvda so'zga chiqqanlar milliy g'urur, ona zaminga muhabbat tuyg'ularini qalbga singdirgan insonda har qanday yot g'oyalarga nisbatan immunitet shakllangan bo'lishini ta'kidlab o'tishdi. Tadbir davomida ishtirokchilarga fabrikada faoliyat olib borayotgan ayollarning zahmatli mehnatini hamda harbiy ayollarning mashaqqatli xizmatini aks ettiruvchi videoroliklar ham namoyish etildi. Harbiy qism ayol xizmatchilarining qo'l jangi bo'yicha ko'rgazmali chiqishlari tomoshabinlar olqishiga sazovor bo'ldi. Tadbir ishtirokchilari o'zaro karving san'ati va boshqa qiziqarli tanlovlar bo'yicha ham bellashdilar. Har ikkala tashkilotning badiiy havaskorlik chiqishlari barchaga birdek manzur bo'ldi. Tadbir so'ngida eng faol qatnashchilar tashakkurnoma va esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi. Shu bilan birga taklifnoma raqamlari asosida lotereya o'yini o'tkazilib, omadli ishtirokchilarga yutuqlar topshirildi. Bu kabi tadbirlar bir korxonada faoliyat yuritayotgan xodimlar o'rtasida do'stona munosabatlarning shakllanishiga zamin yaratishi shubhasiz.